Avvalan bor assalomu alaykum, ko'rishganimdan juda xursandman va yana qo'shib qo'ymoqchiman. Shu mavzu menga juda yaqin, nimagaki men prezident huzuridagi af etish bo'yicha komissiyani a'zosi hamman. Mana shu hujjatlarni tayyorlashda ozodlikdan mahrum etilgan shaxslar bilan suhbatlashda, ularning oila a'zolari bilan, mahalla bilan, xotin-qizlar, nuroniy yoshlar bilan muloqotga kirishga va o'sha af etishi rejalashtirilgan haqiqatdan ham tuzalish yo'lga kirgan kirmaganni surishtiradigan komissiya a'zosi sifatida mana shu brifingni tashkillashtirgan agentson rahbariyatiga minnatdorlikni bildiraman. Haqiqatdan ham ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoqlar shu ishdan, shu faoliyatdan boxabar bo'lishi kerak. Kattadan katta ishlar olib borilyapti, lekin sizdan bizni bitta nuqsonimiz yoki bir sharqiy inson ekanmiz, juda kamtarmiz, hech gapirishga tortinamiz, uyatamiz. Bu bugungi shiddat bilan o'tkazilgan O'zbekistondagi islohotlarga, prezidentimiz tomonidan sizdan bizga qo'ygan talablarga hech qanaqasiga javob bermaydi. Ish qildikmi? Darrov xalq bilish kerak, ommaviy axborot vositalari bilish kerak, ijtimoiy tarmoqlar bilish kerak. Agarda axborotni egallamasak, qaysidir boshqa salbiy kuchlar shu axborotni egallasa, butun dunyoni egallaydi. Men buni o'ylab chiqqanim yo'q, bu ota-bobolarimizdan chiqqan fikr, bu falsafa. Hammamiz ham shu vatanni farzandimiz, libosi kiyishimizdan qat'iy nazar, vatanimizni tinchligi uchun, osoyishtaligi uchun, xavfsizligi uchun, shu jinoyatchilikdan xoli bo'lgan hududda yashashi hammamiz ham xohlaymiz. Hammamiz ham xohlaymiz kechqurun oilani, farzandlarni, nevaralarni olib ko'chaga chiqish va sog'-omon uyiga qaytish. Hammamiz ham sayr qilishni yaxshi ko'ramiz, teatr, kinoga borishni yaxshi ko'ramiz va shunda huquqni muhofaza etuvchi idoralarning sa'y-harakatlari bilan sizni osoyishtaligingiz, sizni tinchligingiz himoya qilinadi. Lekin afsuski, ba'zi bir toifadagi shaxslar borki, o'sha jinoyatchilik yo'liga kirgan. Bunda ham shaxsan o'zimni aybim bor deb hisoblayman. Nimaga? Davlat tomonidan balkim vaqtida ish o'rinlarini yaratmagan. Yoki men vaqtida qo'ni qo'shnilardan xabar olmagandirman. Yoki yoshligida o'sha yosh ukalarimizni, farzandlarimizni yomon yo'ldan qaytarmagandirman. Yoki e'tibor bermagandirman. Chunki bola tug'ilganda, qiz bo'ladimi, o'g'il bo'ladimi, jinoyatchi bo'lib hech qachon tug'ilmaydi. Keyin ijtimoiy sharoitga tushib qolib, unda jamiyat bo'ladimi, oila bo'ladimi, maktab bo'ladimi, ko'cha bo'ladimi, mahalla bo'ladimi, kimdir sababchi bo'ladi. Siz bilan biz farzandni shunaqa tarbiya qilishimiz kerakki, u jinoiy yo'liga kirmaslik uchun unga siz bilan biz sharoit yaratishimiz kerak. Qo'liga kitobni bersak, o'sha qo'lga hech qachon pichoq yoki qurol olinmaydi. Men endi shuncha yildan beri davlatga xizmat qilib, vatanimga, prezidentimga xizmat, xalqimga xizmat qilib, mana shu fikrga keldimki, befarq bo'lmaslik kerak. Befarq bo'ldingiz, demak, qanaqadir jinoyatga yoki huquqbuzarlikka siz sharoitni yaratib berdingiz. Va prezidentimizga mingdan ming rahmat. Ular bitta g'oyani olg'a surdilar 2017 yilda. Moddadan ko'ra shaxsga o'taylik, shaxsga e'tibor beraylik. Shaxs haqiqatdan ham o'sha jinoyatni sodir etgan va ozodlikdan mahrum etilgan shaxsni ko'ziga qaraylik. Haqiqatdan ham chin ko'ngildan pushaymonmi?
tuzalish yo'liga qat'iy turdimi, uni mahalla qabul qiladimi, uni ozodlikka chiqarsam, af etsam, ijtimoiy oqibati nima bo'ladi, u hayotga qadamni tashlashga tayyormi va ikkinchi tomon davlat, jamiyat, mahalla, oila shu toifadagi shaxslarni qabul qilishga tayyormi, ish berishga, pasporti berishga, uy joyimdan ta'minlashga, sog'lig'ini tiklashga va hokazo ko'p ijtimoiy masalalar vujudga keladi. Mana shu yillik ichida 8ta farmon imzolangan bo'lsa, prezidentimiz tomonidan 4000 dan ortiq nafar shu sudlangan shaxslar va qamoq jazosini ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan shaxslar ozod bo'lgan. Bu degani yana 10 qarra shaxslar baxtiyor bo'ldi. Oila deysizmi, qarindosh urug' deysizmi, farzand deysizmi, ota-ona deysizmi, tanish birodarlar deysizmi, mahalla deysizmi va ko'z tegmasin, mana 4000 dan ortiq shaxs tomonidan haqiqatan ham qat'iy tuzalish yo'lga kirgan, haqiqatan ham prezidentdan chin ko'ngildan va xalqimizdan kechirim so'ragan birontasi hali huquqbuzarlikka qo'l urmagan. Demak, komissiyaning sa'y harakati bilan, huquqni muhofaza etuvchi idoralarning sa'y harakati bilan, jamoatchilik, nodavlat notijorat tashkilotining bir yoqadan bosh chiqishi natijasi ularoq hozir ular oddiy baxtli hayotga qadam tashlashyapti. Agarda raqamlarga e'tibor beradigan bo'lsak, maydagi farmonga asosan 575 nafar shaxs af etilgan. Ya'ni prezidentimiz tomonidan ularga mana shunaqa g'amxo'rlik, bizning xalqimizga mos va xos fazilat, g'amxo'rlik qilish, insonparvarlik namoyish etish, kechirish. Shundan 361 nafari jazodan ozod etildi va 214 nafari o'talmagan jazo muddati 4dan 11 qismiga qisqartirildi. Mana ijtimoiy moslash masalasiga keladigan bo'lsak, ularga uygacha yetib borish tegishli mablag' to'lanadi. Bu ham byudjetda yelkasiga, ya'ni sizdan bizning yelkamizga tushadi. Ichki ishlar idoralari tomonidan profilaktika nazoratiga albatta olinadi, kuzatish uchun. 257 nafari pasportlar muddati yoki tugagan yoki muddati o'tib ketgan, tegishli, demak, ichki ishlar xodimlari shu pasport tiklash masalasida sa'y harakatlari qilishdi va pasportlar qo'llarga berildi. Mana bir nafar shularning ichida chet el fuqarosi bor, bir nafar fuqarosi bo'lmagan shaxsga g'amxo'rligini cheki yo'q, O'zbekistonda doimiy yashash guvohnomasi hattoki rasmiylashtirildi. 360 nafari shularni ichidan tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Dushmanga ravo ko'rmaymiz shu joylarda o'tashi. Ularda albatta bu sanatoriy emas, jazoni o'tash joy, sog'lig'i hammada ham a'lo emas, ular tibbiy ko'rikdan o'tkazishdi. Mana 24 nafarga davolash muolajasi olib borildi, ularning sog'lig'i tiklandi. Bir nafar shaxs sil kasalligiga chalingan ekan, ular tegishli, demak, davo o'tyapti tegishli dispanserda. Xabaringiz bor, O'zbekistonimizda, vatanimizda prezidentimizning tashabbuslari bilan maxsus komissiyalar tuzilgan, ijtimoiy ko'nikma markazlar tuzilgan, shu toifadagi shaxslarga yordam berish va shu markazlar tomonidan juda ko'p miqdordagi moddiy yordam ko'rsatildi ular shu ijtimoiy hayotga moslashish uchun. Qarangki, shularni ichidan 315 nafari ishga joylashtirildi, 10 nafari
Hatta ki okşke joylaştırıldı. Eğer de şunaka talep ular tomonidan ovoz qilingan bo'lsa. Xabaringiz bor, yana bizi asosiy qonunimizni 27 yilligi nishonlash arafasida prezidentimiz yana bitta ajoyib farmonga imzo chekdilar. Bu ham bizni demak jazo muddatini o'tayotgan, qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy turgan bir nafar mana shu shaxslar af etilgan, ular ham 9-2 nafarini tashkil qiladi. 20 nafari shulardan to'liq jazodan ozod qilindi. 37 nafari jazoni o'tashdan muddatidan ilgari shartli ozod qilindi. 16 nafariga tayinlangan jazosi yengilroq jazosiga almashtirildi. Va 73 nafar shaxs hozirgi davrda jazodan ozod qilinmoqda. Agar ommaviy axborot vositalarini kuzatadigan bo'lsangiz, lavhalar namoyish etilyapti. Kim qayerda chiqqanini, o'zini oilasiga qaytganini, ko'z yoshini, unga hamdard bo'lmaslikka iloji yo'q. Sizdan biz inson ekanmiz. Albatta sizdan bizni ko'zimizga ham yosh keladi shuni ko'rgandan keyin va probatsiya xizmati tomonidan albatta nazoratga olinyapti. 19 nafar shaxsga jazo muddatini o'tashi qisqartirildi. 3 nafari 60 yoshdan oshgan erkaklar, 3 nafari ayollar va 79 nafar taqiqlangan tashkilotlar faoliyatida qatnashgan shaxslar tashkil etilgan. Albatta shu 92 nafar shaxsga ijtimoiy moslashuv bo'yicha yordamlar ko'rsatilyapti. Pasport masalasi, moddiy yordam masalasi, sog'liqni tiklash masalasi, ishga joylashtirish, o'qishga joylashtirish, ba'zilar hattoki shu jazoni o'tash joylardan qaytib kelsa, qarindosh urug'lari uni uysiz qoldiradi. Joydagi ijroiya hokimiyatlar ulardan biz juda minnatdormiz. Uyimidan ta'minlash masalasini ham hal qilishyapti. Va agarda kuzatgan bo'lsangiz, yaqinda Oliy sud bilan Bosh prokuraturani sa'y-harakati bilan 23 nafar o'ta xavfli retsidivist deb tanilgan ayollar jazodan ozod etilishgan. 8 yil, 10 yil ozodlikdan mahrum etilgan ayollar. Ular tomonidan o'ta og'ir jinoyat sodir etilgan, lekin ularni yoshini, sog'lig'ini, chin ko'ngilda pushaymonligini va boshqa shunaqa jinoyatga qo'l urmayman deb tavba qilishini Xotin-qizlar qo'mitasi ularni o'z gardaniga olganini va tavsifnoma berilganini inobatga olib, Oliy sud tegishli sudlov hay'ati hukmlarni e'lon qilishdi, ajrimlarni e'lon qilishdi. Shu ayollar sud zalidan ozod bo'lishdi. Shuncha yil 30 yil prokuratura organida faoliyat ko'rsatganman. 10 yil parlamentda ishlaganman va bevosita o'zim tergovni ham qilganman. Dushmanga ham ravo ko'rmayman, jinoyatchi degan nomni orttirish. Bunga siz bilan biz bir yoqadan bosh chiqarib, prezidentimizga shu sohada yordamchi bo'lishimiz kerak. Kelinglar. Shu kundan boshlab hozirgi soniyadan munosabatni o'zgartiraylik. Kimda kim, kim bilan bir urushsa, qo'lidan olib ajrataylik. Qo'shnilar bir-birsidan urushsa, kirib hol-ahvol so'raylik. Yoshlarni nojo'ya xatti-harakatini ko'rsak, ularni to'xtataylik. Chunki ular avvalan bor O'zbekiston Respublikasi fuqarosi.